Ushbu loyiha Xalq banki hamkorligida Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Chimbuloq MFYdagi 55-14 sonli konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda sarimsoq piyoz ekilgan. Maydoni hajmi 10 gektar, uzunligi 500 metr, bo'yi 200 metr. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy uslub bilan parvarishlanmoqda. Hozirda sarimsoq piyoz ekinlari unib chiqqan. Yetishtirish davomida tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyiha 45 ta dehqon fermer xo'jaligiga biriktirilgan. Har bir dehqon uchun o'rtacha 0,22 gektardan yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkori Maqsuda Nabijonova fermer xo'jaligiga biriktirilgan. Loyihani amalga oshirish uchun yetarli bilimi va ko'nikmalariga ega. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 10 tonna, jami 100 tonna hosili olish rejalashtirilgan. Mazkur ekin yig'ishtirib olingandan so'ng navbatdagi ekinga ham yuqori daromadli ekin turini ekish orqali yer egalarining daromadlari